Assalamu alaikum efirde TTV Yangilikler İnformasyon Dasturu studiyada Dinara Rahimova. Vatanparvarlik barcha kişiler, halk, milletler uchun umumiy bo'lgan, asrlar davomida sayqallanib kelgan umumiy insoniy tuyg'u, ma'naviy qadriyatlardan biri. Joriy yil boshidan butun respublika bo'ylab vatanparvarlik tadbirlari o'tkazilmoqda. To'rtko'l tumani O'zbekiston ovul fuqarolar yig'ini Mashal, Yaxtiliq va Turkmanko'li mahalla fuqarolar yig'inlar aholilari ishtirokida xalq va armiya bir tan u bir jon degan ezgu g'oya asosida ma'naviy ma'rifiy tadbir bo'lib o'tdi. Tadbirda Respublika Ma'naviyat va Ma'rifat Markazi To'rtko'l tuman bo'linmasi rahbari, Qoraqalpog'iston Respublikasi Jo'qorg'i Kengasi deputati, tuman mudofa bo'limi mas'ul xodimlari va zaxiradagi harbiylar ishtirok etishdi. Tadbir davomida tuman madaniyat bo'limi xodimlari tomonidan milliy kuy-qo'shiqlar ijro etildi va ishtirokchilarga badiiy kitoblar sovg'a qilindi. Xabaringiz bor, butun respublikamiz bo'ylab yangi hayot uchun, yangi O'zbekiston uchun shior ostida mahallada du-du gap ma'naviy ma'rifiy tadbirlar o'tkazilmoqda. Kuni kecha Xorazm viloyati Xiva tumanida joylashgan Parchanxos mahalla fuqarolar yig'ini aholisi uchun xuddi shu mavzuda tadbir bo'lib o'tdi. O'zbekiston Respublikasi Prezidenti Shavkat Mirziyoyev raisligida 2023-yil 22-dekabr kuni o'tkazilgan Respublika Ma'naviyat va Ma'rifat kengashi yig'ilishida berilgan topshiriqlar asosida Xorazm viloyati Xiva tumani bo'ylab mahallada du-du gap harbiy vatanparvarlik targ'ibot tadbirlari o'tkazilmoqda. Vatan himoyachilar kuni munosabati bilan yoshlarimizni chiqishlarini shu yerda xalqimiz ko'rib hammasi memnun, quvonib, tashkilotchilardan minnatdor bo'lgan yuqori kayfiyatda hammasi üzerini minnatdorchiligini bildirib turdilar. Yana bu bilan birgalikda o'sib kelayotgan yosh avlodimiz bor. Bog'chadagisi, maktabdagisi, oliygohlardagilari, yana mahalla faollari kattalardan, xotin-qizlarimiz bor, erkaklarimiz bor, nuroniylarimiz bor. Bular ham üzerini minnatdorchiligini bildirib shu kayfiyatni bundan bonunda yine şu yukarı keyfiyette hayatın devam etişini öz yüzlerinde namayan kılıp ifadelap duruşunu görüşümüz mümkün. Tadbir davomida yoshlar o'rtasida sporting, shaxmat, shashka, stol tennisi kabi turlar bo'yicha musobaqa o'tkazildi. Harbiy sohaga qiziqishi bo'lgan o'quvchilar uchun maxsus ko'rgazmalar tashkil qilinib, qurol-aslahalar bo'yicha ma'lumot berildi. Tadbirda so'zga chiqqanlar yangi O'zbekistonni bunyod etish yo'lida amalga oshirilayotgan keng ko'lamli islohotlar haqida aytib o'tishdi. Kechada jajji o'g'il-qizlar tomonidan raqslar ijro etilib, tadbirga o'zgacha fayz baxsh etdi. Madaniyat bo'limi xonandalarining kuy va qo'shiqlari yig'ilganlarda katta taassurot qoldirdi. Xorazm viloyati Xonqa tumanida xalq va armiya bir tan u bir jon tamoyili asosida ma'naviy ma'rifiy tadbirlar bo'lib o'tdi. O'zbekiston Respublikasining madhiyasi ostida boshlangan tadbirda so'zga chiqqan ma'naviyat targ'ibotchilari a'zolari yangi O'zbekistonni barpo etish borasidagi sa'y-harakatlar, yurtimizda harbiy xizmatning obro'-e'tiborini, armiya va xalq yakdilligini, yoshlarimiz qalbida armiyamiz bilan faxrlanish tuyg'usini hamda vatan himoyachisidek olijanob kasbga hurmat-ehtirom hissini yanada kuchaytirish haqida so'z yurtdilar. Kechada ishtirokchilar tomonidan sahna ko'rinishlari, jajji qizlar ijrosidagi raqslar hamda kuy qo'shiqlar ijro etildi. Mana bugun 40-son Xonqa tumani 40-son ta'lim maktabida Muqaddas mahalla fuqarolar ishtirokida madaniy ma'rifiy tadbir bo'lib turibdi. Tadbirimizni o'tkazishdan asosiy maqsad muhtaram prezidentimizning 2023-yil 22-dekabr kuni prezidentimiz boshchiligida Respublika Ma'naviyat Ma'rifat kengashi yig'ilishi o'tkazildi. Ana shu yig'ilishda berilgan topshiriqlar ijrosini bajarish, yangi O'zbekiston barpo etish yo'lida qilingan ishlar, islohotlarni keng xalqchil davlatga tushuntirish maqsadida yangi hayot uchun, yangi O'zbekiston uchun shior ostida mahallada du-du gap ma'naviy, ma'rifiy, madaniy, musiqiy tadbirlari davom etib kelmoqda. Bu tadbirlarda aholimiz hammasi mamnun bo'lib qatnashib kelib turdilar. Tadbirimizda hamkor tashkilotlar ham bizlarga yordam berib kelmoqdalar. Xususan Xonqa tuman axborot kutubxona markazi xodimlari, nuroniylar jamg'armasi xodimlari, bundan tashqari diniy ishlar bo'yicha qo'mita xodimlari ham hamma tadbirimizga kelib faol qatnashib turibdilar. Bu kabi ta'lim dargohlarida tashkil qilinayotgan vatanparvarlik uchrashuvlari o'quvchilarga ona vatanga mehr-muhabbat ruhida kamol topishlarida muhim ahamiyatga ega.
Yangi hayot uchun, yangi O'zbekiston uchun shiori ostida mahallada duv-duv gap ma'naviy ma'rifiy tadbirlari doirasida xalq va armiya bir tanu bir jon tamoyili asosida Beruniy tumanida ma'naviy ma'rifiy musiqiy madaniy tadbirlar davom etmoqda. Vatanparvarlik tadbirlariga xush kelibsizlar. Navbatdagi ma'naviy ma'rifiy tadbirlar Tinchlik hamda Shimom ovul fuqarolar yig'ini aholisi uchun 60-sonli umumta'lim maktabida o'tkazildi. Tuman ma'naviyat targ'ibot guruhi a'zolari Mustaqillik, Nayman, Kangshortol mahalla fuqarolar yig'ini hamda Beruniy ovul fuqarolar yig'ini aholisi bilan ham uchrashdilar. Payg'ambarimizning hadislarida keladiki, vatanni sevmoq iymondandir dedi. Vatanni sevmoq iymondandir dedi. Vatanni o'tgan ulamolarimiz onaga teng edi, ona vatan dedi. Har ikkala uchrashuv davomida yangi O'zbekistonni barpo etish borasidagi sa'y-harakatlar, yurtimizda harbiy xizmatning obro'-e'tiborini, armiya va xalq yakdilligini, yoshlar qalbida armiyamiz bilan faxrlanish tuyg'usini hamda vatan himoyachisidek oliy janob kasbga hurmat-ehtirom hissini yanada kuchaytirish haqida so'z yuritildi. Yangi hayot uchun, yangi O'zbekiston uchun shiori ostida mahallada duv-duv gap ma'naviy ma'rifiy hamda madaniy musiqiy tadbirlari To'rtko'l tumanida ham davom etmoqda. Yurtimizda amalga oshirilayotgan islohotlar, insonlardagi ijtimoiy mas'uliyat, hududda pozitiv jamoatchilik fikrini shakllantirish, fuqarolarni islohotga safarbar etish, bunyodkorlikka chorlash, yoshlarga ma'naviy ta'sir ko'rsatish, xotin-qizlarni faollikka undash, harbiy vatanparvarlik g'oyalarini singdirish, aholining ruhiyatini ko'tarish maqsadida o'tkazilayotgan tadbirlarning navbatdagisi To'rtko'l tumani Anhorli, Yangi hayot, Kona To'rtko'l mahalla fuqarolari ishtirokida o'tkazildi. Vatanga xizmat qilishdan bulardan hamma o'rnak olish kerak. Vatan uchun ko'ksim tol, qalqondir shanim. Uni desa shamolday uchqur samanim. Targ'ibot tadbirlarida tuman hokimligi, Ma'naviyat va ma'rifat markazi tuman bo'linmasi, O'zbekiston va Qoraqalpog'iston yozuvchilar uyushmasi, tuman madaniyat bo'limi, kambag'allikni qisqartirish va bandlik bo'limi, tuman imom xatibligi hamda ma'rifat targ'ibotchilar jamiyati a'zolari ishtirok etdi. Tadbir davomida hududda faol yoshlar va nuroniylarga tashkilotchilar tomonidan kitoblar sovg'a qilindi. Beruniy tumani maktabgacha va maktab ta'limi bo'limiga qarashli 65-sonli ayrim fanlar chuqurlashtirilib o'qitiladigan sinfi mavjud bo'lib, umumiy o'rta ta'lim maktabida respublika miqyosida seminar bo'lib o'tdi. Unda matematika fanidan Beruniy tumani 65-sonli maktabning matematika fani o'qituvchisi Tursunoy Ubadullayeva 9-sinfda geometriya fanidan aylanaga tashqi chizilgan ko'p burchak mavzusida ochiq dars o'tkazdi. 72-sonli umumiy o'rta ta'lim maktabi matematika fani o'qituvchisi Zuhra Ubniyazova 8-sinfda geometriya fanidan 2 nuqta orasidagi masofa va aylana tenglamasi mavzusida ochiq dars o'tkazdi. Biologiya fanidan esa 65-maktabning biologiya fani o'qituvchisi Ravshanbek Fayzullayev 11-A sinfda tirikchilikning biosfera chegarasi mavzusida ochiq dars o'tib, o'quvchilarning va seminar qatnashuvchilarining qiziqtirgan savollariga javob berdi. 60-sonli umumiy o'rta ta'lim maktabi biologiya fani o'qituvchisi Siroj Abdiyev 8-sinfda biologiya fanidan vitaminlar mavzusida ochiq dars o'tdi. Endi o'tilgan mavzuni qisqacha bir takrorlab o'tsak, qani A vitamin guruhi. O'tkazilgan ochiq darslar yakunida Qoraqalpog'iston Respublikasi Maktabgacha va Maktab ta'limi vazirligining Respublika ta'lim markazi metodistlari ta'limda bo'lib turgan yangiliklar va yangi baholash sistemasi haqida hamda biologiya fani bo'yicha amaliy ishlarni rivojlantirish bo'yicha tushuncha berib o'tdi. Tadbir yakunida yuqorida nomlari qayd etilgan pedagoglar Qoraqalpog'iston Respublikasi Maktabgacha va Maktab ta'limi vazirining maqtov yorliqlari bilan taqdirlandilar. Bugun sizga yetkazmoqchi bo'lgan xabar va lavhalarimiz aynan mana shulardan iborat edi. Keyingi dasturlarimizda ko'rishguncha xayr, salomat bo'ling.